bugun men pensiya olayotgan yoki yaqin orada pensiyaga chiqmoqchi bo'lgan har bir inson uchun juda muhim ogohlantirishni tushuntirib beraman. Gap shundaki, ayrim hujjatlar bo'lmasa, siz kutayotgan ustama qo'shimcha to'lov yoki pensiya miqdoridagi oshirish hisoblanmasligi mumkin. Ya'ni odam yillar davomida menga qo'shimcha pul chiqishi kerak deb o'ylaydi. Lekin pensiya jamg'armasi yoki tegishli organ oldiga borganida undan tasdiqlovchi hujjat so'raladi. Hujjat bo'lmasa, og'zaki gap, qo'shning tasdig'i, eski esdalik yoki men shu joyda ishlaganman degan so'z yetarli bo'lmaydi. Bu ma'lumot hamma uchun muhim. Hozir pensiya olayotganlar uchun ham, ota-onasi pensiyada bo'lgan farzandlar uchun ham, pensiyaga yaqinlashayotgan fuqarolar uchun ham. Iltimos, videoni oxirigacha diqqat bilan eshiting. Chunki men qaysi hujjatlar kerak bo'lishi, kim xavotir olish kerakligi, kimning holatida muammo bo'lmasligi va qanday amaliy qadamlar qilish lozimligini juda sodda tilda tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling. Videoga like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlarni vaqtida bilgan odam ko'p pulini, vaqtini va asabni saqlab qoladi. Avvallari ko'pchilikda shunday tushuncha bor edi. Agar odam uzoq yil ishlagan bo'lsa, bolalarini voyaga yetkazgan bo'lsa, nogironlik guruhi bo'lsa, urush yillari bilan bog'liq maqomi bo'lsa, zararli mehnat sharoitida ishlagan bo'lsa yoki alohida xizmatlari bo'lsa, pensiyaga o'z-o'zidan ustama qo'shiladi. Ayrimlar davlat hammasini biladi. Arxivda bor bo'lsa kerak, mehnat daftarcham bor, yetadi deb o'ylaydi. Lekin amaliyotda har bir qo'shimcha to'lovning o'z hujjati, o'z isboti va o'z tartibi bor. Hozirgi tartibda pensiya hisoblash va qayta hisoblashda eng asosiy mezonlardan biri hujjat bilan tasdiqlashdir. Elektron bazalar ko'paydi, idoralar o'rtasida ma'lumot almashinuvi yaxshilandi. Lekin bu hamma narsa avtomatik topiladi degani emas. Ayniqsa eski yillarda ishlaganlar, korxonasi yopilib ketganlar, mehnat daftarchasida yozuvlari noaniq bo'lganlar, boshqa respublikada ishlaganlar yoki hujjatlari yo'qolganlar ko'proq ehtiyot bo'lishi kerak. Men ekspert sifatida eng ko'p uchratadigan xatolardan biri shuki, odam pensiyaga chiqqandan keyin bir necha yil o'tib, mening ustamam nega hisoblanmagan deb so'raydi. Tekshirilsa, sabab oddiy. Kerakli guvohnoma, arxiv ma'lumoti, ish staji bo'yicha tasdiq, nogironlik ma'lumotnomasi, mukofot yoki unvon haqidagi hujjat vaqtida topshirilmagan. Ayrim holatlarda hujjat keyin olib kelinsa, qayta hisoblash mumkin bo'ladi. Lekin hamma vaqt ham oldingi yillar uchun to'liq pulni undirib olish oson emas. Shuning uchun men bugun sizga kutmang, tekshiring, hujjatni tartibga keltiring deb aytyapman. Eng avvalo, qaysi holatlarda pensiyaga ustama yoki qo'shimcha hisoblanishi mumkinligini tushunib olaylik. Bu yerda men umumiy tushuntiryapman. Chunki aniq miqdor va tartib fuqarolarning maqomi, pensiya turi, ish staji, oylik ma'lumotlari va amaldagi me'yoriy hujjatlarga bog'liq bo'ladi. Lekin tamoyil bitta. Agar siz biror imtiyozga da'vo qilsangiz, uni hujjat bilan isbotlashingiz kerak. Masalan, birinchi holat ish staji. Ko'p pensionerlar men 35 yil ishlaganman deydi. Lekin mehnat daftarchasida 28 yil aniq ko'rinadi. Qolgan 7 yil bo'yicha korxona nomi noto'g'ri yozilgan. Muhr o'qilmaydi yoki ishga kirgan va chiqqan sanalar to'liq emas. Bunday vaziyatda pensiya organi faqat aniq tasdiqlangan davrni hisobga olishi mumkin. Agar qolgan 7 yilni arxiv ma'lumoti, buyruq nusxasi, ish haqi vedomasida, shaxsiy hisob varaqasi yoki boshqa rasmiy hujjat bilan tasdiqlasangiz, pensiya qayta ko'rib chiqilishi ehtimoli paydo bo'ladi. Agar tasdiqlamasangiz, men ishlaganman-ku degan gapning o'zi yetmaydi. Ikkinchi holat, zararli, og'ir yoki imtiyozli ish sharoiti. Masalan, fuqaro 15 yil zavodda, shaxtada kimyoviy ishlab chiqarishda yoki issiq sexda ishlagan bo'lishi mumkin. U mening ish sharoitim og'ir edi, pensiyamga qo'shimcha bo'lishi kerak deb o'ylaydi. Lekin bu yerda ham korxona lavozimi, ish joyi, mehnat sharoiti va ushbu lavozimning imtiyozli ro'yxatga kirishi tasdiqlanishi kerak. Oddiy zavodda ishlagan degan yozuv yetmaydi. Masalan, bir odam zavodda qorovul bo'lib ishlagan, boshqa odam o'sha zavodda kimyoviy sex operatori bo'lib ishlagan. Ikkalasi bir korxonada bo'lsa ham mehnat sharoiti bir xil emas. Demak, ustama yoki imtiyoz masalasida lavozim nomi va bajarilgan ish turi hal qiluvchi ahamiyatga ega. Uchinchi holat, nogironlik, parvarishga muhtojlik yoki sog'liq bilan bog'liq asoslar. Agar pensioner nogironlik guruhi bo'yicha qo'shimcha to'lovga da'vo qilsa, tibbiy mehnat ekspert komissiyasi yoki tegishli vakolatli organning amaldagi
ma'lumotnomasi kerak bo'ladi. Eski kasallik varaqasi. Shifokor aytgan gap yoki poliklinikadagi oddiy yozuv har doim ham yetarli bo'lmaydi. Masalan, pensioner ko'zim yaxshi ko'rmaydi, yurishim qiyin, menga ustama kerak deydi. Bu insonning holati og'ir bo'lishi mumkin. Lekin davlat to'lov rasmiy maqomga bog'liq. Demak, komissiyadan o'tish, xulosa olish, ma'lumotnomani yangilash kerak bo'ladi. 4-holat urush qatnashchilari, front orti mehnatkashlari, alohida xizmat ko'rsatgan shaxslar. Davlat mukofotlari yoki faxriy unvonlar. Bu yo'nalishda ham hujjat juda muhim. Masalan, otam urush yillarida mehnat qilgan, onam medal olgan deb aytadi. Agar medal guvohnomasi, arxiv ma'lumoti, tegishli idora tasdig'i bo'lmasa, qo'shimcha to'lov masalasi murakkablashadi. Ayrim oilalarda medalning o'zi saqlangan, lekin guvohnomasi yo'qolgan bo'ladi. Bunday paytda medalni ko'rsatish foydali. Ammo yakuniy hisoblash uchun rasmiy tasdiq talab qilinishi mumkin. Shuning uchun eski sandiqdagi hujjatlarni alohida papkaga yig'ib qo'yish juda muhim. 5-holat boquvchisini yo'qotganlik, qaramog'ida bo'lgan shaxslar yoki oila tarkibiga bog'liq to'lovlar. Bu yerda tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, vafot etganlik haqidagi guvohnoma, o'qish joyidan ma'lumotnoma, nogironlik hujjati yoki qaramog'ida bo'lganlikni tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Masalan, beva ayol turmush o'rtog'ining pensiya huquqlari bo'yicha murojaat qiladi. Agar nikoh rasmiy qayd etilmagan yoki guvohnoma yo'qolgan bo'lsa, avval FHDYO arxividan tiklashga to'g'ri keladi. Agar farzand 18 yoshdan katta, lekin kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnoma talab qilinadi. Shu hujjat bo'lmasa, to'lov to'xtashi yoki hisoblanmasligi mumkin. Keling, oddiy real misolni olaylik. Ahmad aka 67 yoshda, o'tgan yil kolxozda va keyin 8 yil xususiy korxonada ishlagan. Pensiyaga chiqqanda faqat mehnat daftarchasidagi 30 yil aniq ko'ringan, xususiy korxonadagi yozuvda muhr noaniq bo'lgan. Ahmad aka mening pensiyam kam chiqdi deb norozi. Tekshirib ko'rilsa, 8 yil bo'yicha ish haqi va staj tasdiqlanmagan. Agar u soliq organi ma'lumotlari, korxona arxivi, buyruqlar yoki ijtimoiy to'lovlar bo'yicha tasdiq topsa, qayta hisoblashga asos bo'lishi mumkin. Agar topmasa, o'sha 8 yil amalda hisobga olinmay qolishi ehtimoli bor. Yana bir misol, Malika opa 12 yoshda 3 farzandni voyaga yetkazgan. Turmush o'rtog'i vafot etgan. U qo'shimcha to'lovlar haqida eshitib murojaat qiladi. Lekin farzandlardan birining tug'ilganlik guvohnomasi eski holatda, familiya o'zgargan, nikoh guvohnomasi yo'qolgan. Idora xodimi undan avval FDM orqali hujjatlarni tartibga keltirishni so'raydi. Malika opa nega meni qiynashyapti deb o'ylashi mumkin. Aslida idora noqonuniy pul bermaslik, shaxsiy ma'lumotlar to'g'riligini tekshirish va to'lovni to'g'ri hisoblash uchun hujjat so'raydi. Kimlar ko'proq xavotir olishi kerak? Birinchi navbatda mehnat faoliyati 1990 yillar va undan oldingi davrlarga to'g'ri kelganlar. Ikkinchidan, korxonasi yopilgan, nomi o'zgargan yoki boshqa tashkilotga qo'shilib ketganlar. Uchinchidan, mehnat daftarchasida ochgan yozuv, noto'g'ri sana, imzosiz buyruq, mursiz sahifа borlar. To'rtinchidan, boshqa davlat hududida ishlaganlar. Beshinchidan, alohida maqom nogironlik davlat mukofoti, zararli mehnat sharoiti yoki oilaviy holat bo'yicha qo'shimcha to'lov kutayotganlar. Kimlar unchalik xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning barcha ish stajingiz elektron bazalarda to'lib ko'rinayotgan bo'lsa, mehnat daftarchangiz tartibli bo'lsa, ish haqi ma'lumotlari rasmiy tasdiqlangan bo'lsa, nogironlik yoki boshqa maqom hujjatlari amalda bo'lsa, qo'shimcha to'lovga asos bo'ladigan barcha guvohnomalar qo'lingizda bo'lsa, sizda xavf nisbatan kamroq, lekin baribir bir marta tekshirtirib qo'yish zarar qilmaydi. Chunki ba'zan kichik xato ham pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Endi eng nozik joylarga o'tamiz. Birinchi noziklik hujjat bor. Lekin undagi ma'lumotlar bir-biriga mos kelmaydi. Masalan, pasportda ism Abdulla deb yozilgan, mehnat daftarchasida Abdullo deb yozilgan. Yoki tug'ilgan sana bir hujjatda 1972 yil 2 mart, boshqasida 1972 yil 20 mart. Bunday farqlar juda mayda ko'rinsa ham pensiya hisobida muammo tug'diradi. Chunki idora bu hujjat aynan shu odamga tegishlimi degan savolga aniq javob olish kerak. Bunday holatda FHDYO arxiv yoki sud orqali faktni aniqlash zarur bo'lishi mumkin. Ikkinchi noziklik arxiv ma'lumoti. Ko'pchilik arxiv deganda faqat eski qog'ozlar saqlanadigan joyni tasavvur qiladi. Aslida arxiv sizning ishlagan davringizni, lavozimingizni,
oylik maoshingizni, buyruq raqamini va korxona ma'lumotlarini tasdiqlab berishi mumkin. Lekin arxidan ma'lumot olish uchun to'g'ri so'rov yozish kerak. Menga pensiya uchun ma'lumot bering deb umumiy yozishdan ko'ra, qaysi yillarda, qaysi korxonada, qaysi lavozimda ishlaganingizni aniq ko'rsatish lozim. Agar korxona nomi bir necha marta o'zgargan bo'lsa, eski nomlarini ham yozish foydali. 3-noziklik ish haqi ma'lumotlari. Pensiya miqdoriga faqat staj emas, ayrim hollarda ish haqi bo'yicha ma'lumotlar ham ta'sir qilishi mumkin. Masalan, fuqaro yuqori oylik olgan davrini ko'rsatmoqchi bo'ladi, lekin o'sha davr bo'yicha oylik vedomoslari topilmaydi. Agar rasmiy ma'lumot bo'lmasa, yuqori oylikni og'zaki aytish bilan pensiya oshmaydi. Shuning uchun eski hisob-kitob varaqalari, maosh ma'lumotnomalari, korxona buxgalteriya hujjatlari juda qimmatli bo'lishi mumkin. 4-noziklik hujjatni kech topshirish. Ayrim pensionerlar hujjatni keyin olib borsam ham bo'laveradi deb o'ylaydi. Ayrim holatlarda qayta hisoblash mumkin, lekin bu avtomatik ravishda barcha oldingi davrlar uchun to'liq to'lab beriladi degani emas. Qonunchilikda murojaat sanasi, hujjat taqdim etilgan sana, huquq paydo bo'lgan sana kabi tushunchalar muhim. Shuning uchun agar sizda qo'shimcha to'lovga asos bor deb o'ylasangiz, kechiktirmang. Bugun tekshirgan odam ertangi yo'qotishning oldini oladi. 5-noziklik. Falon odamga berishdi, menga ham berishsin degan yondashuv. Pensiya masalasida har bir ish alohida ko'riladi. Qo'shningizning staji, hujjati, maqomi, ishlagan joyi, oyligi va arizasi siznikidan farq qilishi mumkin. Masalan, 2 ayol bir maktabda ishlagan bo'lishi mumkin. Lekin biri pedagog lavozimida to'liq stavkada ishlagan, boshqasi xo'jalik ishchisi bo'lgan. Ikkalasining pensiya huquqlari bir xil bo'lmasligi mumkin. Shu sababli eshitgan gapga emas, o'z hujjatingizga tayaning. 6-noziklik vositachilar. Men pensionerlarga doim aytaman, hujjat masalasida ehtiyot bo'ling. Men hammasini tezlashtirib beraman. Ustamangizni chiqarib beraman. Ichkarida odam bor deydigan shaxslarga ishonib pul bermang. Pensiya masalasi rasmiy ariza, rasmiy hujjat va rasmiy javob orqali hal bo'ladi. Agar sizga kimdir kafolat berib pul so'rasa, bu xavfli. Eng to'g'ri yo'l pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga, davlat xizmatlari markaziga, Maypetkov uz kabi rasmiy xizmatlarga yoki tegishli vakolatli idoralarga murojaat qilish. 7-noziklik asl hujjat va nusxa. Ba'zi odamlar asl hujjatlarni har joyga berib yuboradi, keyin yo'qotib qo'yadi. Men bunday qilishni tavsiya etmayman. Asl hujjatlarni alohida saqlang, kerak bo'lsa nusxa oling. Notarial tasdiq talab qilinsa tasdiqlating. Ariza topshirganda qaysi hujjat qabul qilinganini, qaysi sana bilan ro'yxatga olinganini bilib oling. Iloji bo'lsa, ariza raqamini saqlang. Keyin men topshirgandim deganda qo'lingizda tasdiq bo'lishi kerak. 8-noziklik elektron bazada yo'q ma'lumot. Hozir ko'p narsa elektronlashgan bo'lsa ham, eski davrlar bo'yicha ma'lumotlar bazada bo'lmasligi mumkin. Bu siz ishlamagan degani emas. Bu faqat ma'lumot elektron tizimga kiritilmagan yoki yetib kelmagan degani. Bunday holatda qog'oz hujjatlar, arxiv javoblari, korxona ma'lumotnomalari hal qiluvchi bo'ladi. Shu sababli kompyuterda chiqmayapti ekan, tamom deb taslim bo'lmang. Qaysi hujjat kerakligini aniqlang va izlashni boshlang. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, uyda barcha pensiyaga aloqador hujjatlarni yig'ing. Mehnat daftarchasi, pasport, tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh yoki ajrim hujjatlari, harbiy bilet, diplom, ish haqi ma'lumotnomalari, mukofot guvohnomalari, nogironlik ma'lumotnomalari, arxiv javoblari, korxona buyruqlari, eski shartnomalar, maosh varaqalari hammasini bitta papkaga soling. Hujjat eski bo'lsa ham tashlab yubormang. Ba'zan oddiy ko'ringan bir qog'oz bir necha yil stajni tasdiqlab beradi. Ikkinchi qadam, mehnat daftarchasini diqqat bilan tekshiring. Har bir ish joyi bo'yicha ishga kirgan sana, ishdan bo'shagan sana, buyruq raqami, lavozim, muhr va imzo bor yo'qligini ko'ring. Agar yozuv o'chgan, noaniq yoki xato bo'lsa, shu ish joyi bo'yicha qo'shimcha tasdiq kerak bo'lishi mumkin. Korxona hali mavjud bo'lsa, kadrlar bo'limiga yoki buxgalteriyaga murojaat qiling. Korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari qaysi arxivga topshirilganini aniqlang. 3-qadam, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga borib, pensiya ishingizni tekshirtiring. Mening pensiyam qaysi staj va qaysi hujjatlar asosida hisoblangan, qo'shimcha ustama uchun yana qanday hujjatlar kerak bo'lishi mumkin deb aniq so'rang. Javobni imkon qadar yozma shaklda olishga harakat qiling.
Og'zaki maslahat foydali, lekin yozma javob keyingi harakatlar uchun aniqroq yo'l ko'rsatadi. 4-qadam, arxiv so'rovini to'g'ri tayyorlang. Arizada familiya, ism, otasining ismi, tug'ilgan sana, ishlagan korxona nomi, taxminiy ishlagan yillar, lavozim, korxonaning eski nomi bo'lsa, u ham pensiya uchun ma'lumot kerakligi ko'rsatiladi. Agar siz o'zingiz bora olmasangiz, farzandingiz yoki ishonchli vakilingiz qonuniy tartibda yordam berishi mumkin. Lekin har bir hujjat rasmiy yo'l bilan olinishi kerak. 5-qadam, ism, familiya yoki sanlarda farq bo'lsa, buni oldindan tuzating. Masalan, ayol turmushga chiqqandan keyin familiyasi o'zgargan, lekin mehnat daftarchasida eski familiya qolgan. Bu odatiy holat, lekin nikoh guvohnomasiga yoki familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat bo'lishi kerak. Agar hujjatlar orasida jiddiy tafovut bo'lsa, FHDY yoki zarur hollarda sud orqali yuridik faktni aniqlash kerak bo'lishi mumkin. Buni pensiya qayta hisoblashdan oldin hal qilish vaqtini tejaydi. 6-qadam, nogironlik, parvarish, o'qish, boquvchisini yo'qotish yoki boshqa maqomga bog'liq to'lovlarda hujjatning amal qilish muddatini tekshiring. Ba'zi ma'lumotnomalar doimiy bo'ladi, ba'zilari muddatli bo'ladi. Muddat tugasa, to'lov to'xtashi yoki qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Shuning uchun bir marta olib berganman deb xotirjam bo'lmang. Hujjatda muddat bor yo'qligini ko'ring. 7-qadam, ariza yozishda umumiy gap yozmang, aniq talab yozing. Masalan, pensiyamni oshirib bering deyishdan ko'ra, falon yildan falon yilgacha bo'lgan ish stajimni qo'shimcha hisobga olish so'rayman yoki falon maqom bo'yicha qo'shimcha to'lovni hisoblash masalasini ko'rib chiqishingizni so'rayman deb yozish aniqroq. Arizaga qaysi hujjatlarni ilova qilganingizni ham sanab o'ting. Ariza nusxasini o'zingizda saqlang. 8-qadam, rad javobi olsangiz vahimaga tushmang. Rad javobida odatda sabab ko'rsatiladi. Hujjat yetishmaydi. Ma'lumot mos emas, asos mavjud emas yoki qo'shimcha tekshiruv kerak. Siz shu sababni o'qib, nima yetishmayotganini aniqlang. Agar javob tushunarsiz bo'lsa, yozma tushuntirish so'rang. Agar siz rad javobini noto'g'ri deb hisoblasangiz, yug'ori turuvchi organga yoki sudga murojaat qilish huquqingiz bor. Lekin buning uchun ham dalil va hujjat kerak. 9-qadam, farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Ko'p pensionerlar hujjat yig'ish, arxivga borish, elektron xizmatlardan foydalanishda qiynaladi. Farzandlar, nabiralar bu ishda katta yordam bera oladi. Uyda bir kun vaqt ajratib, ota-onangizning hujjatlarini tekshiring. Qaysi hujjat yo'q, qaysi biri yaroqsiz, qaysi joyga murojaat qilish kerak, ro'yxat tuzing. Bu faqat pul masalasi emas. Bu ota-onaning haqqini himoya qilish masalasi. Men yana bir muhim narsani ta'kidlayman. Pensiya organlari ham hujjatsiz pul hisoblay olmaydi. Ba'zan odamlar davlat bermayapti deb xafa bo'ladi. Lekin xodim ham qonun doirasida ishlaydi. Agar u hujjatsiz ustama bersa, keyin bu noqonuniy to'lov bo'lib chiqishi, qaytarish talabi qo'yilishi yoki xodimning o'zi javobgarlikka tortilishi mumkin. Shuning uchun eng kuchli himoya to'liq, aniq va rasmiy hujjatlar. Bugungi asosiy ogohlantirish shuki, pensiya ustamasi qo'shimcha to'lov yoki qayta hisoblash huquqi bor deb o'ylasangiz, buni albatta hujjat bilan tasdiqlashingiz kerak. Mehnat staji, ish haqi, nogironlik, mukofot, zararli mehnat sharoiti, oila holati yoki boshqa imtiyozlar og'zaki gap bilan emas, rasmiy ma'lumot bilan hisobga olinadi. Hujjatlarni vaqtida yig'gan odam o'z haqqini osonroq oladi. Kechikkan odam esa arxiv, tuzatish va rad javoblari bilan ko'proq ovora bo'ladi. Men sizga tavsiya qilaman. Bugunoq hujjatlaringizni tekshiring. Mehnat daftarchangizni ko'rib chiqing. Kerak bo'lsa pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Arxiv so'rovlarini boshlang. Agar ota-onangiz pensiyada bo'lsa, ularga yordam bering. Bitta yo'qolgan guvohnoma yoki bitta noto'g'ri yozilgan sana butun ustama masalasini to'xtatib qo'yishi mumkin. Sizda shunday holat bo'lganmi? Hujjat yetishmagani uchun pensiya yoki ustama hisoblanmaganmi? Izohlarda albatta yozib qoldiring. Boshqalar ham sizning tajribangizdan xulosa chiqaradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumotni vaqtida eshitgan inson o'z haqqini yo'qotmaydi.